Ana biz gostinchaga keldik. Hozir sizlarga ichkarisini ko'rsatamiz. Oy, oy, sekin, sekin, sekin. Sveti bormi qoldi? Oy, oy, oy. Ana. Assalomu alaykum. Bu bizi hotelimiz, xonamiz. Yolada. Bunaqa joylari bor ekan. Bor ekanmi? Bitta qoplari bor ekan. Yolada. Oynalari. Endi tualet vannalari. Tualet vannalari. Sochiqlari bilan. Dushvayasi. Bu yerda esa. Ha, bu yerda mana dazmol qiladigan narsalari, seyfi. Bu yerda mana kofe maker bor ekan, kofe qilsa bo'ladi. Yo'q, bu yerda kofelar bor. Hozir biz Washingtonda eng katta mol bor, Customs Corner degan. Juda ham katta mol, o'sha yerda yuribmiz. Mana pastda ham odamlar tushibdi. Under Armour brand mana. Mana biz yurdik. Azovet ayalar aşı takken satın al. Hala, gördünüz mü? Bir an aile ne bizim yani? Yapıyor abi. Mana AMC anaqasi kinoxona. Kinoxona. Kino bo'ladi. Food court. Ovqatlanadigan joy. Paket tikay ayollar. Mana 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 ekan. Mana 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 ayollar. Mana ayollar. Amakasi chiqadi. Mana men bu mashinani narxi. Hozir aytaman sizlarga. Narxi 372175 dollar ekan.
Mana bu bazalarni qaranglar, gulgan, pishib ketdi. Shlyapalarini antiqaligini qarang. Yo'da kuxnya narsalar. Bizkilar choy ichyapti. Kofe. Yoqimli ishtaha. Sayfi. Kalesa? Ne? Niye kaldı ilana? Zorakam. Kulap durduyuz mu? Naka. Krausa, o akvan ilası açıp getirdik de oğlum. Ha, maşinanın tepeden görünüşü. Vaa. Kime de tuğulayan günü buldu şekilde. Sifrali joyim. Akshi chiroyli ko'rinyapti. Nodayam. Mana bu anaqa komplekt. Nasi chiroyli ekan, tilla komplekt bo'lsa kerak. Nijni chiroyli. Mana ikkisi rosa chiroyli tovlanar ekan. Och. Galiboran. Mana bu mushkoy bu jenskisi. Buni ham sifrali joyi. Toshdan ekan. Наверное, brilliant. Bo'lsa kerak. Ashy chiroyli ekan. I bunaqa yana bitta bir komplekt. Menga mana shu komplekt yoqdi. Qora kichkina женскийisi вообще zo'r ekan. Biz Washington DC-damiz. Bu tomon Washingtonga qarashdik. Ko'prikda nari tomoni Arlington, Virginia tomonga qarashdik. Oh! Shinji, zora kami? Haqiqatan DC boshqacha. Biz hozir zo'r joyga keldik. Faqat biz kelganimizda shunaqa yomg'ir kunga to'g'ri keldi. 3 kun podryad yomg'ir yog'arkan. Ilojini qilib. Shuni qilaga aylanib olyapmiz. Bu yerda velosipedlarni prokatga olib.
minib yurishadi. Bugun ko'chada ham odam kam, chunki yomg'ir hamma joy. Katamaranlar, qanday utkalik. Hozir biz mana bu karuselga chiqmoqchimiz. Mana bu yerda antiqa skameyka bor ekan. Nimanidir shaklida skameyka yasatib qo'yishdi. Ha, gulga o'xshar ekan bu. Gul shaklida ekan. Gul shaklida skameyka. Mana bu yerda odam qilib qo'yishdi. Bu yerda odam yotibdi, qo'lini chiqarib olgan, oyoqlari chiqilgan, boshi chiqib qolgan. Qummi tagida o'zi qolib ketibdi. Tepadan chiqib bir yillarga borsa bo'ladi chunki bu yerlarda ham do'konlarmi, kafelarmi bor shekilli. Mana biz tepaga chiqdik. Bu yerda ham do'konlar ekan. Mana mana bu yerda rasmga tushsa bo'lar ekan. Odamlar rasmga tushyapti. Haykallar bilan. Bu yerda kartasi ekan menimcha bu yerda. Shu atrof kartasi. Mana bu yerda juda chiroyli qilib kafega gullarni ekib qo'yishibdi. Juda chiroyli ko'rinyapti. Yani kemele bor ekan. Yani kelin kiyovlar. Bularda ko'p-ko'p kiyyapti. Qaysi biri kelin, qaysi biri kiyyapti. Bayram qilishibdi. Sit. Mana biz chiqdik karuselga. Uchyapmiz. Tez uchar ekan bu karusel. O'zbekistonda qasi kelmas. Sulara bor ekan. Sekin, sekin. Nima bo'lyapti yana? Bu yoqdan ko'rinishi vahshiy zo'r ekan. Mana zo'r ekan. Soqatdimi? Hozir ketmasin. Avtobus. Turistlar uchunmi bu? Ha, yo'q, bu oltin misoli. Mana qarang. Kichkinagina. O'tirib, aylanib.